Kalınlığı avval öldür adamı. Şu silahınkiye soğçılıkı gelişmekçiydi de. Soğçı bunu? Haa. Oyu. Gelin. Yürüyün hocam. Kabuliyle rahmet. Mail. Oye. Hocam. Hocam men eşdin. Xavotir olmang. Men baribir go'zallik markazini ochaman. Qaynanam olga shunaq dedim. Rostdan. Oy, o'zim qizim. Ha? Hey. Namın çok hayal sordu. Oy. Men özüm. Mamacan. Ha. Men derslere maksamaylı mı? Ha. Klor. Siz geçe o yengele bireyim. Ha ya ya ya. Koyor. Ha. Sen bora ver. Onda dersler kalan yaşları vali. Ha. Kanı. İlahi amin. Dünyada tinçli amalli. Salih salamatli bir gün. Amin. Allah. Rahmar. Mamacan, sizga ichkariga joy qilib qo'ydim. Ha. Bemalol kirib dam izolishingiz mumkin, mamacan. Ha, rahmat, bolam. Voy, aylanay charchadim. Yaxshi dam oling. Qarilik. Buni kiymayman. Mana ishlang. Uzr. Kecha qanday aqlli, suyukli yorim bor deb rosa xursand bo'lgandim-da. Rostdanmi? Hmm. Ko'p ham xursand bo'lmay. Buni orqaga chekinib turib, hujumga o'tish deyiladi. Bu nima deganingiz? Bu men baribir o'z aytganimni qilaman deganim. Hali shunaqa takabburmisiz? Hmm. Bu takabburlik emas. Ishbilarmonlik deyiladi. Endi bildim, ichi boshqa tashqi boshqa inson ekansiz. Suv ilon. Bildirmay kelib chaqar ekansiz-da odamni. Xamelion. Ajab bo'pti. Qayerdan keldi bu? Alo. Alo. Assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi, tuzuk. Tuzukmisiz? Ha, mehmonlar qalay? Ha, mehmonlar shu yerda. Yaxshi, biz ham borib qolamiz. Qachon kelasizlar? Dam olish kuni zo'r-ku. Mehmonlarga qaragin, qizim. Xo'p. Yaxshi o'tirgin, qizim. Xo'p. Yaxshi kelinglar. Xo'p, bo'pti, qizim. Yaxshi o'tirgin. Bo'pti. Xo'p, xayr. Hozir. Kim keldi ekan? Singlim nohaqsiz, tan oling. Bir marta tan oling. Aslida siz noto'g'ri aytdingiz. Ey, hechamda. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar?
Assalomu alaykum, Sharif aka. Va alaykum assalom. Tichlaymi? Yana talashish boshladinglarmi? O'zlarini qarang, meni haqligimni tan olmayaptilar. Siz nohaqsiz, Muhabbatxon. Men haqman, bilib qo'ying. Ayollarsiz hech ish bitmaydi. Erkaklarsiz bitibdimi? Azizam, bilsangiz, erkaklar dunyoning ustuni. Qizsiz xonadon, nursiz zimiston. Erkaksiz uy yetim. Ha, ayolsiz oshxona yetim. Qo'ying singlim. Siz bilan dushman bo'lmaylik. Bu nima deganingiz? Bir olim, nodonga nodonlik tufayli til tekiza ko'rma. Aks holda senda o'rnak olib, seni dushman o'rnida ko'radi degan ekan. Meni ham dushman o'rnida ko'ruyim men tag'in. Voy voy, o'rgildim sizdagi donodan. Bas qilinglar. Bo'ldi-da endi. Rosta. Ilhom aka, shu sochi uzun bilan olishishdan charchamadingizmi? Boshqa qiladigan ishingiz yo'qmi? Voy. Sharif aka, sal gapingizni o'ylab gapiring. Hali sizlar aqli uzunu, men aqli kalta bo'ldim, a? Avval o'zingga boq, keyin nog'ora qoq deyishgan. O'zingizni biling, xotiningiz birog'iz achchiq gap gapirsa, kuni bo'yi o'zingizga kela olmay yurasiz-ku. O'sha aqli kalta xotiningizni nima qilasiz, gapiga ahamiyat berib, a? Menmi? Siz? Men, a? Ha, siz? 10 daqiqadan keyin kelasiz. Xo'p, uzr. Mana, bugun ham u bir aqlli gap aytganki, hali ham o'zingizga kela olmayapsiz. U g'irt ahmoq, suv ilon, xameleon. Kecha oyimning yonlarida siz nima desangiz shu, aytganingiz aytgan, deganingiz degan deb turgan ayol kecha yolg'on gapirgan ekan. Bugun baribir o'zimni aytganimni qilaman deydi. Kecha oyimlarining ko'nglarini olish uchun tadbirkorlik qilib shunday gapirgan emish. Yana 10 daqiqadan so'ngmi? Tushundim. Xo'p, uzr. Xo'sh, ana ko'rdingizmi? Bu nimadan dalolat beradi, a? Zarifani xuddi sizga o'xshab mana u aqli kaltaligidan. Yo'q, aqli uzunligidan. Hech bo'lmasa, bir marta bo'lsa ham menga o'xshab aqli ish qilibdi-ku. Chekinib turib, hujumga o'tibdi. Ya'ni, xo'p deb o'z bilganidan qolmabdi. Bo'ldi. Men bunday yolg'onchi, to'g'lamachi xotin bilan yashamayman. Ajrashaman. Bu ham aqlli qaror. A? Nima dedingiz? Ha. Ukajon, nimalar deyapsan? A bu seni ustingdan kulyapti-ku. Sharifjon. Ukajon, ajrashishga shoshilma. Bu ish mana joyga qo'yadigan protez emas. O'rniga tushmasa, yana alishtirib boshqasini qo'yadigan. Bu umr savdosi, ukajon. Hali hammas joy-joyiga tushib ketadi. Menga ishongin. Qara-qara bemoringga. Jon doktorlar. Avval mana tishlar sug'urtasizlar, keyin bahslashaverasizlar. Og'riqqa chidolmayman. Xo'p, yaxshi ishladi. Seni baribir nohaqsiz. Muhabbat. Amber. Hozir. Assalomu alaykum. Voy, bo'ylaringga bo'y tumor bo'lay. Ko'zlaringga ko'z tumor bo'lay. Keling.
Ay bahtli, altın tahtli bo'lgan kızım. Men bechora kimsasiz darbadarga. Bir hayrı sadaka kılgın can bolam. İlahi bahtingi bersin. Sen menge birini versen, Kudayım senge mingini bere. Kare, yanımda bariken, bana kalacağım. Stipendiyemden. Vay, namun çekem. Bu ata anayından yaşırıp koyan pülün yok mu? Vay, vay. Halacığın, sadakanı kette küçük gibi olmayla. Sadakanı, her bir insan, halal işle topken pülden veriş gereği. Bundan ki min, ata anımdan pül yaşırdı ya dedim yok. Vay, vay, vay. Taze, pişik kız eken sen, vay. Kim bu sayem, berekesini bilsin. Ha, razı olayım. Hay, tohta, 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 tohta. Ki, fal açıp koyamayın. Oy. Sen yine mi baktığından açayım mı, ya tahtından açayım mı, ha? Vay, ölmesem. Kim baktığını bağlayan, kimin kinle sikirgen. Hamasını ayıtı bir aman, razı mısın? Yo, keremez. Halacığım, fal açış, fal koruş, katta gunoh. Men umuman falga ishonmayman. Vay, nimalar deyapsan, ha? Ha, bir falimni ko'rib qo'ying deb. Odamlar shomi yiroqdan meni izlab kelishadi. Ha? Oshirib yubordingiz-ku, xola. Javshal emasdir, lof qilmang. Menga ishonmayapsanmi? Yo. Qo'lingni ber. Yo'q. Voy. Qani, qo'lingni ber-chi. Ber. Voy, nima qilyapsiz, xola? Ey, qo'yib yuboring qo'limni. Shoshma. Qo'rqma. Qo'lim uchun sendan pul olmayman. Senga tekin. Hozir. Shoshma. Voy. Mana. Nimalarni ko'ryapman? Sanginani kaftingda ya. Bu chiziqlarni qara ya. Voy sho'ri. Menga qaray. Sizni qayerdadir ko'rganman. Haligi tez-tez shu atroflarga kelib turaman. Shunda ko'rgan tursan. Balki bo'lish mumkin. Chiziqladi. Nima deyapti yana? Vay, bir beimon moysafit seni nevarasiga kelin qilmoqchi. Yo'q. Vay, qizgina. Baxting kuyyapti senginani. Baxting kuyyapti. Ko'zingni och. Nevarasi seni tenging emas. Yo'q. Agar unga turmushga chiqsak, bir umr kuyib o'tasam. Mana, qara, yulduzing yulduziga to'g'ri kelmayapti. Qara. Nega? U yigit kasalvandmi? Hey, shunaqaga o'xshaydi-da. Mana, qara. Otini, ismini bosh harfi ham bor. Odiljon. Labay. Labay. Voy. Eshitaman, chaqirdingizmi? Voy. Men shu yerdaman. Xizmat yo'q. Siz kiravering. Boring. Bo'ldimi? Keyinchi. Qara. Sen bu yigitga teka ko'rma. Bir umr kuyib o'tasan. Tushundingmi meni? Hoy qiz, ko'zingni och. Bu yigitga teka ko'rma. Baxting qaro bo'ladi. Men ketdim. O'yla. Yaxshilab o'ylab ko'r. Masalligin. Masalligin men tayyorlab damlab qo'ydim palovni. Ahay. Voy. Qo'ling o'rgilsin, osh bo'lyapti-da. Voy. Voy. Mazam qochdi. Voy. Qandoq qilaman endi? Qandoq qilaman? Voy. Ha, pari? Sizga yana nima bo'ldi? Bir tashqariga chiqib, toza havoda sayr qilib, bu davolanish o'rniga kasal bo'lib qaytib keldingiz? Tinchlikmi?
Ha, kasal buldum. Eğer aytkanımı kılmasangiz, olup kalaman. Hay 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 hay. Hatınsız kop ketasız. Oy. Unaqa gapini gapirmang, xotinjon. Sen olsang, menga dunyo keng qolarmidi? Oy. Choydan och. Qani, qani, qani choydan gapir. Nima gap? Nima gap? Tinchlikmi? Oy. Oy. Gapir, qani, nima bo'ldi? Nima qilishim kerak? Oy. Shu dadasi. Menga yangi ko'yli olib bermasangiz bo'lmaydi. Iya. Yeah. O'tgan kuni dugonang Xadichani to'yiga kiyaman deding. Ay yap yangi ko'ynak olib berdim-ku. Olib berdingiz. Ay endi 2 kun bo'ldi. To'g'ri. Olib bergansiz. Lekin endi men uni kiymayman. Chunki Surayyo xon xuddi shunday ko'ynak olibdi-da, qaynisinisini to'yiga kiyib ketibdi. Ha? Xo'sh, kiysa nima qildi? Ye? Men mahallada bitta bo'lishim kerak, bildingizmi? Men kiygan ko'ynak hech kimda bo'lish kerak emas. Shuning uchun menga boshqa yangi ko'ynak olib berasiz. Endi xotinjon. Senga yana yangi ko'ynak olib berguncha. Xo'sh. Bilasanmi nima qilamiz? Nima qilamiz? Boshqa mahallaga ko'chib ketamiz. Ye? Yangi ko'ynakni o'sha yerda mazza qilib kiyib yuraverasan. Voy. Bo'ldi. Gap tamom. Voy. Ye, o'rgildim sandan. Voy. Boplading. Ha. Mana. Oy. Ovqatni ham o'zing qil. Voy. Ye, o'rgildim. Nima? Ko'ylak jinnisi. Gulchehraxon. Gulchehra. Oyosh qiz. Nima bo'ldi? Lola. Lola chiqib ketdi-yu, nima sizni sehrlab qo'ydimi? Yo'q. Bilasizmi? Sizni ko'rgim kelyapti. Nega? Nega? O'zim shunday. Bilasizmi, Gulchehraxon? Sizga bir gapni aytmasam, portlab ketaman. Biz haligi tog'riklarda ichimizdagini shart-shart gapirib o'rganganmizda. Unda, mayli, ayting, eshitaman. Sizni ko'rdim-u, yuragim hop qirib, gupillab urib ketdi. Yo'g'e. Nima? Anaqa to'xtab qolgandek bo'ldi demoqchi edim. Tushunmadim. Yuragingiz kasalmi? Yo'g'e, yuragim soppasoq. Men sevib qoldim. Kimmi? Bir qizni. Aql hushimdan ayrilib, o'zimdan ketib qolgandekman. O'zingizdan ketib qolasiz? Ha. Tutqunog'ingiz bormi? Yo'q. Nima deydi haligi? Oshqalarni anaqa dardi. Dardi? U qizga ko'zim tushsa, tilim kalimaga kelmay qoladi. Tushunmadim. Yoki soqolmisiz? Oh, so'zlashga tilim lol. Seni ko'rdim qaydanam. Ko'zim ko'zingga tushdi. Dilim dilingga tushdi. Noming tilimga tushdi. Oh, seni ko'rdim qaydanam. Qoyil. Qoyil-e. Qalaysan, Gulchi? Yaxshi. Maqsud? Mana bu senga sovg'a. Kim bu? Shoir, qarindoshingmi? Senga nima? Menga qara. O, tasqara. Sen kimsan?
Men Maqsudman. Do'stlarim meni erkalatib Maqsudxon deb chaqirishadi. Mayli, siz ham shunaqa chaqiravering. Gulchehra. Kim bu? Bu meni kursdoshim. Biz bitta guruhda o'qiymiz. Shunaqa? Sen bu hovlida nimangni yo'qotding? Gulchehrada nima ishing bor? Ha, men bu hovlida baxtimni yo'qotganman. Qizlarga she'r aytib ko'nglini ovlashni faqat siz bilmaysiz, biz ham bilamiz. Nima bo'ldi, akosi? Mayli. Qani bir hunaringni ko'rsatchi. Oy, jinni. Qani ko'ringlar-chi? Boshla. Kunduzi uxlamayman, tunlari uxlamayman. Seni sevdim parivash, boshqani o'ylamayman. Men husningga zoringman, oshiq beqaroringman. Menga qarab qiyo boq, ko'ngildagi boringman. Xo'sh qalay, bopladimmi sherdi ham? Tasadduq, yoqmadimi sizga? Rasvo qilding, Xudoyatxon. Xudoyatxon emas, Maqsudbek. Kim bo'lsang ham, qorangni o'chirib yoqdan. Bo'lmasam. Bo'ldi, bola. Bo'ldi, bola. Bildingmi? Urushmanglar. Men Maqsud. Urushmanglar. Qani urib ko'ringchi. Bo'ldi, bola. Men Maqsud. Oldi ket bu yerdan. Bor jo'na. Menda nima ishing bor? Menda ishing bormidi? Ha, yo'q. Kasbiy kerakmi? Seni kinoga olib bormoqchi edim. Kinoga? Ayyo, ertaga imtihonim bor. Qiladigan ishlarim ko'p, bormayman. Voy Gulchi. Bu miyaga ham dam berish kerak. Olimlarning aytishicha, bu miya ha deb o'qiyverib, asab tolalari o'lsa, qaytib tiklanmas ekan. Ola. Qaraya. Hey. Ha. Maqsud, men senga necha marta aytishim kerak? Men kinoga bormayman. Bo'ldi. Bor. Tasqara. Ushla. Kitobim qachon berasan? Olib beraman. Unda mayli. Boshqa safar borarmiz. Ammo sen o'zingni charchatib qo'yma. Xo'p, masalik. Xayr. Bo'pti. Siz ketmaysizmi, Qoqindiq? Yo'qol. Ishim bor meni. Bo'pti. Yana ko'risharmiz. Xayr. Bo'pti. Ajoyib bo'ladi. Ha, aytgancha. Bo'yiz ichkarida uxlatdilar. Uyg'otib chiqaymi? Yo'q, mayli. Uxlursizlar. Dam olursizlar. Sizga, siz bilan bir pas gaplashib o'tiramiz. Gulchehra, endi bunaqa ketdik. Kinoga boramiz. Ketdik. Qo'shnim. Sizga aytdim-ku, bormayman deb. Bugun darslarim ko'p, ertaga imtihonim bor. Bu yigit kim? Tanishib qo'ysak bo'ladimi? Ismim Botir. Men Odiljonman. Kasbkorlari nima? Hunarmand ustaman. Bobom ham, otam ham hunarmandlar. Men ham. Yana yog'ochga gullar o'yish ham qo'limdan keladi. Xo'sh. Nima edi? Ja, hunarmand yigit ekansiz-da. Shunga. Ha, yaxshi, mayli, unda. Xo'sh. O'zingiz kimsiz? Men biznesmenman. Seni menga yetishingga hali ancha qovun pishig'i bor. Nega? Chunki sen bir yilda o'lib tirilib topgan pulingni men bir oyda topaman. Balkim toparsan ham. Ammo umringda biror nimani o'zing qo'lingda yaratganmisan? Xo'sh, nima deysan? Bu turishingda bitta mixni ham eplab qoqa olmasan kerak, ha? Men mix qoqsam, mardikorlar nima qiladi, ha? Undan keyin pul bo'lsa, changalda sho'rva. Hozir pul topishni bilish kerak. Hozir ish bilganga bir tanga, gap bilganga ming tanga. Yo'q. Insonga puldan boshqa yana biror nimalar kerakdir?
Hamma narsani pulga sotib olsa bo'ladi, jonim. Chunman. Hatto baxtni ham. Ha? Baxtni ham. Biz do'st bo'lamiz. Bari. O'zingiz bari. Kim mehmon qildi? Topdingiz. Sportchisiz-ku. Xotiningizga kuchingiz yetmaydi. Faryodlar qilmadim bo'lganimda kam. Yordam qo'lin cho'zdi yomon bo'lsam ham. Bir bora bo'lsa ham ishing tushar ekan. Yaxshi bo'lsa agar qadrdon qo'shni. Yaxshi bo'lsa agar qadrdon qo'shni. Jon jon qo'shnim qadrdon qo'shni. Doim omon bo'ling qadrdon qo'shni. Yaxshi yomon kunda bo'ladi guvoh. Hatto do'stlaring ham qazarkanda chop. Barchangizga doim yor bo'lsin Alloh. Yordam qo'lin tutgan qadrdan qo'shni. Yordam qo'lin tutgan qadrdan qo'shni. Qadrdan qo'shnim doim omon bo'ling qadrdan qo'shnim. Ba'zida bo'ldilar yaqindan ustun. Ko'tardi yayratib bu nozik ko'ksim. Yo'qlab kelmaganda darddoshim do'stim. Yonimda bo'ldilar qadrdan qo'shnim. Qo'shnim, jon jon qo'shnim, qadrdon qo'shnim.